Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa mana Toshkent shahrini Kazirogi bu. Lazer bo'lgan, mana lazerlar ham. Shu 2 yillik saqlab o'rishdi lazerni. Mashalloh. Hozir uni tevasiga to'rga to'rt profil aylantiramiz. Nima deyapti okalar? Ish jarayonlar ketyapti. Darvozalarimiz уже bitgan. Bir partiya reklama o'rsa bo'laveradigan holat, lekin olmaymiz. Sababi YouTube hozir reklamaga chiqarsa, zakazlarni evlolmay qolamiz. Klientlar ham zo'r qilishdi. Shuni zakaz berishdida 5 kundan keyin telefon qilishdi. Qanday darvozani boshlading deb deyishyapti. 25 kun birovga deganmiz-ku desak ham tezlashtirib bering deyishyapti-da, tushunishmayapti. O'shanga bu darvozalarimizni ham bir qator polni sepib sal ishimizni yengillatib keyin reklama beramiz. Reklama bersak ham chiqarmay turamiz. Sababi hozir уже почти 1,5 oygacha yo'q qo'yganmiz. Mana Toshkentni Samarqand fasoni bu pechat xaridor darvozasi. Sog' bo'linglar, charchamadim.